Lola! O, Samandar aka. Shimlarim qani mani? Voy, ana pastga taxlab qo'yganman-u. Ha, aytganman u senga, shimlarim mana bu turadi, ko'ylaklarim bu yoqda, mana futbolkalar mana bu yerda, maga dursinglar mana bu turadi. Lola! Bo'lmay ketaman. O'zi nima qilsam hech birov yoqmaydi. U desam, bu deysiz, bu desam, u deysiz. Bo'l, hammasi yaxshi. Massajga desang hali xavotir olmagin. Men mana shundan og'iraman shimni. Yig'lama, bo'ldi. Boshlaydi. Boshla. Bergan 30 yilga rozi bo'linglar. Baribir men yaxshi kelin bo'lolmadim. Yolgan yaxshi kelin bo'lolmayman. Hech qachon. Yo'q, unaqa qilma. Qayt hali massajga desa, adi edi. Qayting, qayting. O'zim to'g'ri qayting. Qayting, hali moslashib ketasiz. Akesha. Ye, adi. Yangi futbolka oldingizmi? Zo'ri ko'z tegmasin. E, qanaqa yangi futbolka? O'zimni eski futbolkam. Kelin kir mashinaga tiqib chiroyli qilib qo'yibdilar-da. E, kelin qayerga ketyapti? Pastga tushib ovora bo'lib o'tirmanglar. O'zim taksi chaqirib oldim. Ketaman. O'z kirni ham eplab yuvolganim yo'q. Yaxshi. E, kelin nega unaqa deysiz? Ha. Hali moslashib ketasiz. Ha, moslashib ketasiz. Oyingiz ham xuddi shunaqa bo'lgan. To'ppa-to'g'ri. Siz ham moslashib ketdingiz, siz ham moslashib ketasiz. Qarang futbolka yoqdimi adi sizga? Ha, maza qilib kiyyapman. Qayt, qayt, olib chiqaman, olib chiqaman. Oy jonim, oy jonim. Oy! Ha, Nima qilding? Moslashib ketaman, a?